Bugun To'rtko'l tuman bozoridamiz. Sizlarga pomidorlarni bahosini aytamiz. Menimcha bozordan vaqti keldi o'xshaydi bularni. Og'a, yaxshimisiz, qarlang. Bor ol. Sizlarga pomidorlarning bahosini aytsangiz, xudo xohlasa. Bular 4000 so'mdan, bergilar 3000 so'mdan. 3000, 4000, bam 4000. Ha, bom 4000'ni. Bozordan vaqti geldimi shunda? Geldi. Adamlar alıp basıp başladı. Xudo xohlasa videoni ko'rib gelar 200-300 kilogram sotib bilasiz, xudo xohlasa. Bilamiz sotib. Tonna desam berasiz. Top beramiz onu. Bo'ldi, xudo xohlasa. Pomidorlarimiz o'zimizniki, местный deydilar. Местный pomidor. Bodringlar 4000 so'm. 4000 so'mdan bodring. Ko'proq qolaman dedilar, berasiz qaytib. Ha, qaytib beraveramiz onu. Piyozlar ne? Ak Piyozlar 4000 so'mdan yine. Местный piyoz. Bak, yashil Yeşiller 6000 so'm. 6000 dan. Bergi piyozlar, ak piyozlar yine 5000 so'm. Qizil piyoz Bular 3000 so'mdan. 3000 dan. Ha. Bular ne? Bular 3000 so'm bular. Ha, 3000 so'mdan. 3000 so'mdan. Bular ham hammasi kattalar. 4000'den bular. 4000 kattalar. Ha. Ha, bu yoqda karamlar çok. Kerem'den kilosu 3000 so'm kilosu. Yeşiller Yeşil 6000 so'mdan. Чеснок lar. Чеснок 25 mingdan. Bir burçlar. Burçlar 30'dan kilosu. Bu burçlarimiz ne? Burçlar Nöküs. elenge burunch bu. Elenge bular. Ha, ina bu nöküs yine. Nöküsü so'mdan. Nöküsünü 13 berip tutmuş. Elengenen Elengeni 15 berip tutmuş. Telefon nomerinizi ayting, aka. 93 bile. Tamam. 717 22 24. Xudo xohlasa videoni ko'rib kelib, bemalol kelib olib kelsangizlar bo'ladi. Baholarni arzon kelishib beradi. Aytilgan bahodan, xudo xohlasa kelaverasizlar.